Ato etsa Xudo senga 7 qiz, bo'lsa ular 7 yurtga malika. Kuning bitib boshing yostiqqa yetgach, shum ajal avaylab qo'lingdan tutgach, 7si ham kelar kelmayin qolmas, tobutimga hech kim egach qolmas. Qizg'anmasa sendan agar Allohim, niyating pok bo'lsa yaxshilik doim, qabul etib istagingni muloyim, senga bir o'g'ilni aylasa loyiq. Muborak bog' aylab kelsa xaloyiq, necha yillik armon bir kuncha bo'lmas. Mol mulking bo'lsa haddan ziyoda, to'ldirsa boyliging butun olamni, kam bo'lmay yashasang yorug' dunyoda, rozi qilolmasdan ota onangni. Ishongan davlating kul bo'lar bir kun, bir quchoq o'tinni yoqqancha bo'lmas. Ishon do'stim, senga bo'lsa sadoqat, odamiylik sha'ni aslo o'lmasin. Ketar bo'lsa agar undan diyonat, tug'ilmasin mayli, inson bo'lmasin. Bunday umr daryo oqqancha bo'lmas, quyosh ufuqlardan boqqancha bo'lmas. Bolam deb yashaysan chopib choryona, goh sahro kesasan, goho loyxona. Bu hayotning o'zi azal vayrona, minnat qilma yedirgan noningni zora, belin bog'lab otamlab turgancha bo'lmas. Keksalik salom deb eshik qoqqanda, yoshlik uzoqlardan o'tlar yoqqanda, taqdir qayoqlarga yetaklar shu on, o'tar umr so'ngi bora boqqanda. Farzand deya chekkan minglab fig'oning, quchoqlab qabrga qo'ygancha bo'lmas. Men-ku ado bo'ldim g'amning dastidan, devona mashrabu misoli furqat, hayotim mo'ralab parda ostidan. Dediki toleyin shu Nur Muhammad, har qancha yozmayin qo'limda qalam, Navoiy guliga qo'ygancha bo'lmas.